Pulini necha so'rayapsiz? E, mashina sizniki-ku. Man qayerdan bilaman? 50 deng, man bu yoqqa so'raveraman. 65 deyapsiz. Ya, kelishtirib aytavering. Olmayman narxlar. 22lamchi bo'lmaydi endi. O'tgan yil sal normal ko'rsatuvdi, bu yil sal uxladi. Zo'r, rahmat. So'rang, qarang. Bering qo'lni. Bozorda. 40 million naqd pul beraman. Necha bo'lsa berasiz? Hal baland. Biz baland 50 mi kami? Ya, undan ham sal oshsa. Ya, 50 dan oshmaydi bular. Eshikka vakuum bor ekan. Ko'rdim. Bitta eshikka bor, mana shu eshikka. 50 dan mana olmaydi. O'zi bitta Cobalt olmoqchimiz o'zidan. 25 style kerak. 26 bo'lsa ham farqi yo'q. Javohir 25. Ya mayli, salon narxi olavering. Buxgalterlar hisoblab beradi ichkariga. Cobaltda umuman farqi yo'q. Bezovcha turib qo'ygan. Rost magazinga. Tari, boshqa narsa yo'q Cobaltda. Hozir olib kelib beryapti-ku. Magazinga emas, shunga Cobalt olay deb narxlayapmiz. Motorga javob. Полный xarajat. Necha pul oxirini окончательно ayting, bir narx aytaman. Qiynayotmayman. Окончательно bir narx. 55. Ya, 55 olmaydi. 55 bo'lsa beraveramiz. O'zim 50 ga sotdim, qiynalibroq sotdim, 20. Краска si yo'q, родной edi. Bu ham родной. 50 ga, mana aka, siz baribir sodagar odamkisiz. 20 kunlaya sotdim. Yangi yildan oldin oldim. Oqla. Oqa. 2020 50 millionga oluvdim, juda qiynalib sotdim. 50 ga sotdim. Yaxshi ekan. Ochiq ko'ring. Mana akam ko'rgan ekanlar ham o'sha Damasni. O'sha Damas shu yoqqa qashdi, 20 kunda yotdi. 22 dekabrda olgan bo'lsam, так kechadan oldin necha числа? 12. Aytdim-ku. 20 kun deganga sotdim o'zini puliga. Ochiq karta bu. Kichik nayrik Cobalt. Ya qarang, endi sizga to'g'ri kelsa, endi majburlab olar yo'qki bu yerga. Ko'zingizni olyapti. Nagla olib, nagla sotaman aka. Olgan odam ham balon qo'yadi. Zanglarni separ, zanglarni qarang. Chiroyligini qilib minaman desa. Обшивка ni ham boshqatdan qo'yish kerak. Maqtab kelaman aka, shu mashinada ham. Yo'q. Sizni ko'nglingiz kami ham hech bo'lmasa 50 da. 50 olib yana qiynalaman man. Ishoning. Ko'nglingiz 50 oxiri хотя бы deb kelgansizda. Man o'zim reklama to'g'ri, man ham qiynalib qolaman-da. Man ham sotishim kerak-ku. Sizdan mijoz ko'p sotaverasiz. O'sha ko'p mijozlar olmadi. YouTube'ga qo'ydim o'sha Damasni. 3 marta YouTube'ga chiqdi reklamasi. Instagramga chiqdi reklamasi. 20 kun davomida 3 marta YouTube, 1 marta Instagram chiqdi. Olmadi hech kim 50 millionga. Родной Damasni. Bitta guringdan qo'lni bering. Mayli. Ishingiz bitsin. 49 million naqd beraman, 50 sotaman. Sotishga yana harakat qilib ko'raman. Qani sota olayotganman shuni. Просто bir risk bu ham. Bo'ladigan bo'lsa 49 million yo'q. Bilaman baravar berishingizni. Yana non yeyolmayman-da. Yana yotadi-da. 1 million non yeyman ham. Do'stlar, yo bilaman 50 ga berishingizni bilaman. Hisobdan chiqadi. Aka, 49 millionga bering, 50 ga mayli, buni xuddi o'sha sotilmadi deymanda, man yana 50 ga yana bitta Damas deb qo'yaman. Ochiq gapda. Mana. Akalar, обзор i, qaranglar. Hozir mashinani birinchi shahdagilar aytaman-da. Kimga yoqsa olsin. 2020 Damas, hop, yurgani 124 ming yurgan. Краска si yo'q, ko'rib chiqdim. Orqa eshikka vakuumi bor. Ya'ni nima? O'rta eshikka. Aka, necha pulga oldim? 49 millionga oldim sodalashib. 50 million bo'lsa sotiladi mashina. Kimga bo'lsa. Ko'rsin, mani Damas. Kimdir olib bo'lgandan keyin men olaydim deb kommentga yomon yozmanglar. Maniki 49 millionga olindi, 50 ga qo'yildi. Aka, 1 million qo'yib sotaman, siz rozimisiz?